Cherchov shahrida joylashgan Manhattan do'konida bayramona narxlar. Mustaqillik bayrami munosabati bilan sizlar uchun zo'r narxlarni tayyorlab qo'yganmiz. Hozir sizlarga tanishtirib o'taman. O'rtoqlar, ko'ylaklarimiz ko'rishinglar mumkin, gofra materialli bo'ladi. Umuman g'ijim bo'lmaydigan ko'ylaklarimizni bor yo'g'i 99 ming so'mdan xarid qilsanglar bo'ladi. Oldilari mana shunaqa to'liq замок bilan ishlangan, o'rtoqlar, juda ham удобный bo'ladi. Buni ikki xil variantimiz bor. Однотонный si va Loro Piana brendli bo'ladi. Narxi 99 ming so'mdan. O'rtoqlar, shimlarimizni ikki xil стандартный ranglarda olib kelib qo'yganmiz. O'qishga, ishga bemalol kiysanglar bo'ladi. Xitoyi yaxshi shimi, narxi 100 ming so'mdan, qoliplari ham zo'r chiqqan. Oyoq kiyimlarimiz hozirgi kunda trendda bo'layotgan oyoq kiyimlar. Narxlari 139 ming so'mdan, Santoni brendli bo'ladi. O'rtoqlar, xohlasangiz кожа sidan bor, xohlasangiz замша dan. O'zingizga yoqqanini bemalol tanlab xarid qilib ketsanglar bo'ladi, o'rtoqlar. Bunaqa super narxlar faqat 4 kun bo'ladi. 27, 28, 29 va 30 avgust kunlari. Xudo xohlasa do'konimizga kelib bemalol bunaqa narxlardan foydalanishinglar mumkin, o'rtoqlar.